fil va ot bilan mat qilish demak do'stlar bugun biz qora shoxni sistematik ravishda burchak holatiga olib borish uchun qay ko'rinishda biz harakat qilishimiz kerak barchasini tizimli ravishda o'rganamiz e'tibor bering ushbu vaziyatga olib borsangiz siz qaysidir ma'noda tizimga kirib olgan bo'lasiz va ana endi esa faqat amalda buni chiroyli qilib oshirish kerak ushbu vaziyatda raqib shohi harakat qiladi qora katakka qochishga nega birinchi darsimiz ya'ni fil va ot orqali mat qilishning birinchi qismida biz aytib o'tgan edik bizning filimiz qaysi katakda bo'lsa ya'ni oq katakda bo'lsa raqib shohini oq burchakka olib borishimiz kerak va shu sababli raqib qochishga harakat qiladi qora burchakka raqib shohi qora burchakka bormasligi uchun biz filimizni h yetti katagiga joylashtiramiz va shoh majburiy ravishda y sakkizga harakat qiladi va ana endi esa ot bilan e besh xonasiga joylashib raqib shohini kutib turamiz qaysi katakka qochishini f sakkizmi yoki d sakkizmi biz ikkala holatni ham ko'rsatib o'tamiz birinchi holat demak shoh f sakkizga qochib kutib tursa biz ot bilan d 7 xonasidan shoh berdik va raqib shohi qocha olmaydi va majburiy ravishda E8 ga joylashadi ana endi esa shoh o'z so'zini aytadi shoh E6 va e'tibor bering raqib yana f 8 xonasiga keta olmayapti shu sababdan d 8 xonasiga qochadi va biz shohimizni uning ro'parasiga o'tkazdik shoh E8 ga boradigan bo'lsa ana endi do'stlar eslaymiz va mana bu ko'rinish haqida bir tushunchaga ega bo'lishingizni so'rar edim ya'ni shoh berganimizdan so'ng qochish imkoniyati bitta va biz filni f 7 katagiga joylashtiramiz eslashingiz kerak bo'lgan vaziyat ya'ni ot va fil mana bu ko'rinishda tursa oson ravishda mat qilasiz mana bu birinchi holati edi ya'ni H7 va f 7 xonasida keyingi holatiga esa biz mana bu ko'rinishda işte olib bordik endi esa shohxni burchakka qarab deyarli opikeib bo'ldik asta sekinlik bilan endi ot s besh shox d 8 ga qochadigan bo'lsa ot b yettidan shax shox majburiy ravishda s ga harakat qiladi shox s 6 va yana raqib shoxi qochib ketishining imkoni yo'q shu uchun raqib majburiy ravishda burchakka ke keldi va yana o'sha sistematik ya'ni tizimli ravishda biz filimizni va otimizni joylashtirdik bizga bu holat tanish qanday qilib mat qilamiz va albatta bu siz topdingiz shoh a sakkiz beş, ot c besh shoh b sakkiz ot a olti shax ot va fil s olti katagidan shax va mat bu holatni esa biz birinchi qismda ko'rgan edik ana endi do'stlar sizda savol tug'ilishi mumkin boshida fil h7, shoh e8, ot oty 5 qilganimizda biz shohni f 8 yoki d 8 ga harakatlanadi degan edik f 8 ga borganida otimiz bilan qaysidir ma'noda w ko'rinishida harakat qilamiz agarda shoh d 8 ga qochadigan bo'lsa bunda biz qaysidir ma'noda baryer hosil qilishimiz kerak bo'ladi shoh y olti agarda shox ye sakkizga qochsa bu bizga tanish otda yetti shoxni qochirmaymiz va shoh qochganidan keyin mana bu ko'rinishda biz shoxni bug'ib kelaveramiz ho'p demak ushbu vaziyatda shoh chekkaga emas markazga qochishga harakat qilsa mana endi salgina diqqat bilan o'tiring do'stlar Odda 7 shoh hozircha b 6 ga harakatlana olmaydi agarda shoh s 6 qilib qutulib ketdim deb o'ylasa chuchvarani xom sanabdi fil d 3 endi esa e'tibor bering shoh hech qanaqasiga bu diagonalga harakat qila olmaydi s 5 va b 6 xonasini bizning otimiz qo'riqlab turibdi va shu sababdan shoh qaysidir ma'noda qochishga majbur ana endi esa biz fil yeto'rt yurishini amalga oshirib raqib shohini ushbu diagonal bo'ylab yana imkoniyatini cheklab qo'yamiz shoh esa qochganidan keyin esa bizga bu juda ham tanish tizimli ravishda yana raqib shohini asta sekin quvib mana bu ko'rinishda bug'ib boramiz va ushbu vaziyatda shohsiz sakkiz demak bu ot s besh korol s sakkiz va mana bu ko'rinishga yana biz tushib oldik shoh qotishga majbur burchakka biz taqadik hisob va mana bu vaziyatda raqib qochganidan so'ng ot s besh ota 6 va fil s olti mat demak bugungi darsimiz qaysidir ma'noda tizimini o'rganish bilan hosil bo'ldi agarda sizga fil bilan ot orqali mat qilish uslubimiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing do'stlar va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang keyingi darsimizda esa biz markazda joylashgan shoxni qay ko'rinishda burchakka olib borishni o'rganamiz hozircha esa k <laughs>